kirgili yo'llari oling deb. Dekadan o'tdik mana hozir. Drujbaga kelyapmiz, choraha drujba. Katta kino teatrimiz bo'lar edi, drujba. Mana drujbaga keldik, choraha. Перекрестка Шрутка. Bir ko'rgisi keladi. Ha, ko'rgisi keladi. Endi boshqa joylar o'zgarib ketdi. Xo'sh, yo'llarimiz yo'ldi. Yaxshi. Endi u nari odam olish kerak edi hozir. Anisda? Qayda qilib beravdim? Ha, qayda bergan? Ha, kanalim bor YouTube'da. Qilovdim. Hozir xat yozish xursand bo'lishdi dedi. Prosta glyosilar, bratan. Спасибо. Mana politexnika, politexga keldik. Mana politex.
tanımaydı. Cevdem. Cevdem ha, bana Cevdem çarahası. Bir de tüy koramız. Bir de kroska Cevdem bana. Kirgiliyden çıkıp Farg'ona şehirge kırdık bana. Gorit Firgara. Kirgiliy tomondan kelyapmiz. Chap tomonga ham zavod, o'ng tomonga yormazor, Priyama, Farg'ona. Ko'chalar remont yangi bo'lgan mana. Ulisa Urjuda. Oyun tomonda Lahuddin ko'chasi. Ana Lahuddin oyun tomon. Ko'rgan o'pirentdan tushdi gapini bo'lib, qochvorbey. Voqtar yurmang. Ой, томар уржуда, эски халоп завод идораса. Халоп завод. Ой, томанда. Ана уже кантора халоп завод. Чап томонга қува. Andijon vokzal o'ng tomonga boqqa yuriladi. Dom ofitserga o'ng tomonga. Chap tomonga vokzalimiz. O'ng tomoni Marg'ilon soy kafe bo'lardi oldin. Chap tomonda maktabimiz bor. To'g'riga Navoiyga ketyapti. Navoiy choraha, Navoiy kino teatriga. Muzey, Farg'ona muzeyimiz mana bu tomonda. Mana Farg'onaning markaziga kelyapmiz mana. Navoiyga keldik. O'sha Bufshi Navoiy kino teatrimiz, o'ng tomon elektrosed, chap tomon bozorimiz. Farg'onamiz sentri mana. O elektrosvet. Mana bozor. Dehqon bozori. Odam olib ketardiz yo? Zaman bol olur ki bulmaz. Bana işte Şirotka'ya kırgılayım. Şirot bana Dehqon bozori orka tomonimiz. Bana Farg'onamizni merkezi. Bana bozorimiz. Beti Zubnoy. Bana çap tomonda oldu maktab bo'lardi.
Ana zubnoy ablasining poliklinikamiz xlop tres yonida. Ana xlop tres. Mana yangi uyimiz tushdi beka, yangi uylar. Xlop tres. Ko'chalarimiz. Maktab 5-maktab. Chap tomonda mana maktabimiz bor, Farg'ona sentridagi. 1-maktab shumi? 1-maktab mana. Yo'limiz Kirgili Farg'ona yo'limiz, abratni qaytish Urjuda yo'li. Chap tomonimiz o'sha pajarniy idorasiga chiqadi, shtab pajarniy. Ko'chalarimiz kengaygan. Bu Farg'ona Kirgili yo'lida. Mana o'sha xlobzavod kontorasi Urjuda. Tomonimiz Laxudiy mahallasi. Ha, mana chorahamiz Jodam mahallasiga, Jodam chorahasi. Mana shahardan chiqdik, uji targ'i tomoni Jodam, keyin Kirgili chorahamiz. Joydan mahalla. O'y tomonga quvaga. Kirgiliga kirdik, Jo'da mahalladan chiqyapmiz. Maktab yo yotoqxona ofisida.
машиналарымыз алып кетишип калды мы. Адам жок. Бизде машина бар экен. Машина тайып кетип да бир-бириге. Аз жок дейби? Жок да. Бирпас жол болсо иши мынча иш көрсөтүш. Тирилдей чараха ошон үчүн светофорда ич көпүгө ишенмей. Светофор көп жанды. Karavandan geldik, kirgili işi rot gibi. Rulü yapmaz. Yana şurot gibi. Sağ boyla, salamaz boyla.